2020 yillik Yevropa lo'nqisini talashish futbol musobaqasining hal qilg'uch musobaqasi Angliyaning poytaxti Londondagi Wembley tantarbiya maydonida England bilan Italiya o'tirsida o'tkazildi. Italiya Englandni mag'lub qilib, ikkinchi qatim Yevropa futbol lo'nqisiga erishdi. Bu Englandning tarixda tunji qatim Yevropa lo'nqisi hal qilg'uch musobaqasiga kirishi bo'ldi. İkinci Dünya urushidan keyin Yevropadagi birdan-bir irqiy qirg'inchilik deb qaralgan Srebrenica qirg'inchiligining 26 yillik munosabati bilan ziyonkashlikka uchraganlar murosimlar bilan xotirlandi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti va Yevropa Ittifoqidan ziyonkashlikka uchraguvchilar unutilmaydi degan uchurlar berildi. Ma'lum bo'lishicha, 1995 yili 7 oyning 11 kuni Serbiya qurolli kuchlari boshlagan qirg'inchilikda kam deganda 8372 bosniyalik musulmon o'ldirilgan. Yaqinda eng oxirgi 19 kishi dafn qilingandan keyin salohiyati aniqlanganlarning soni 6671 ga yetgan. Beijing doiralari Xitoy shirkatlarining Amerikaning iqtisodiy qara tizimligiga qo'shilishiga qarshi zarur tadbirlarni qo'llanganligini e'lon qildi. Xitoy Savdo ministrligi e'lon qilgan bayonotida Xitoy korxonalarining qonuniy huquqiy va manfaatini qattiq qo'llash uchun zarur tadbirlarni qo'llanganligi ta'kidlandi. Amerika Savdo ministrligi 9 iyul e'lon qilgan bayonotida Sharqiy Turkistonda Uyg'ur, Qozoq va boshqa musulmon osonliq millat to'piga qaratilgan zulm, keng ko'lamlik tutib turish va yuqori texnikalik nazorat qilishga chetishliq 14 shirkatni embargo tizimligiga kirgizganligini e'lon qilgan edi. Rossiya Davlat Mudofaa Ministrligi Amerika havo armiyasining 2 aeroplanining Qora dengizda Rossiya chegarasiga bosib kirishining oldini olish uchun Rossiyaning urush aeroplanlarining uchganligini e'lon qildi. Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Un bilan Xitoy raisi Xi Jinping ikki davlat o'rtasidagi mudofaa kelishimining 60 yillik munosabati bilan uchur almashtirdi. Ikki davlat rahbarlari ular o'rtasidagi munosabatni texnik kuchaytirishni xohlaydiganligini bildirdi. 1961 yildagi do'stlik, hamkorlik va o'zaro yordam berish shartnomasida Shimoliy Koreya va Xitoy hujum yuz berganda o'zaro darhol harbiy va boshqa yordamlarni qilishga va'da bergan. Türkiye raisi Erdoğan ve Palestin Milli Huquqluq Organining raisi Abbas İstanbulda görüşdü. Xabar qilinishicha, Erdoğan yig'in jarayonida Isroilning Palestindagi vahshiyligi to'g'risida sukut qilmaydiganligini aytdi. Kanadaning g'arbida bir mezgildan buyon ta'sir ko'rsatayotgan issiq havo to'lqini sababli o't ofatlari kontrollikdan chiqdi. Kolumbiya shtatlik o'rmon o't o'chirish idorasining sonliq ma'lumotlariga qaraganda, o'lkaning ichki qismidagi 297 o'xshamagan nuqtada o't ofati davomlashmoqda ekan. Yana bir tarafdan, mashina va odam to'shish mumkin bo'lmaydigan rayonlardagi o't ofati tik uchar va tanki bilan o'chirilmoqda ekan.